Yo, uni kigamas, o'z bog'imizga. Qo'ysi, tushlar. Qayerdan bilasan demoqchimisizlar? Albatta, shaxsiy tajribamdan. Otamning kamchiligi achinaman. Buni men aytib bo'ldim. Flopsi mani qahramonim. Rostdan ham quyonchilar bir-biriga juda ham o'xshaydi. Flopsi ham endi shu harakatlarga qarab, shu sharoitga qarab o'zgaradi. Qaranglar, meni tushunib bilaman. Nafaqat bola jonlarimiz, balki ota-onalarimiz ham, yosh katta opa-singillarimiz ham tomosha qilsa juda ham mazza qilib tomosha qiladigan multfilm. Nima? Qo'pqonga tushib bundan qutulish uchun panjarni hajib taklashimdan qo'rqyapsanmi? Keyin meni bir umr cho'loq deb yurarmiding? Voy, menimcha ishlar, bachava. Nimani ko'ryapsan, hamma narsa oyog'i osmondan. Qo'liga tushdingmi, quyon? Kelishingni bilardim, uzun quloq. Hozir ikkilanib turibman. Menga qo'shiq aytish ko'proq yoqyaptimi yoki multfilmga ovoz berish, dublyaj jarayonimi? Bizning Londonda temiruvchilarni mana bunday jazolashadi. Biz ularni tutamiz va joyida yo'q qilamiz. To'g'risini aytganda, sal qiynalgan joyim. Albatta, endi havo o'zgarganim uchun sal betob bo'lib qoldim. Shu betob bo'lganim qaysanga uni qaysidir obraziga menimcha sal yarashdimikin deb o'ylayman. Marhamat do'stlar, pomidorlar juda mazali. Salom polvon. Xo'shmachi? Meni yemoq bo'lgan sen emasmiding-a? Tanishlaringni ko'rsat-chi. Mana bunday. O'zim ham shunday deb o'ylardim. Uchrashganimizdan bag'oyat xursandman. Uzun quloq filmining maqsadi insonlarga qanaqadir bir tarbiyaviy o'rnak sifatida juda ham katta ahamiyatga ega bo'ldi deb o'ylayman. Va ajoyibligi shundaki, odatda multfilm yoki kino bo'lsa, bu ijod mahsulida ham multfilm ham kino bittada mujassam ettirilgan, ya'ni ham aktyorlar ham mana shu grafikalar ishlatilgan. Omonmisan polvon? Omading bor ekan. Axir o'lishi mumkin edi. Bir o'zim o'lsam mayli. Qizlar ham ziyon ko'rardi. Bu kulgili emas, Peter. Qahramonimiz Benjamin bo'ldi. Men bilib turman nimaga menga Benjaminni berishganiga, chunki sal to'laroq. Shu Benjamin o'zimga juda ham o'xshar ekan, lekin men unchalik ko'p unga o'xshab ovqat yemayman. Xullas, menga juda ham yoqdi. Tafsilotlarim aytolmayman, lekin bildirolmayman. Shuni ko'rib o'zingiz juda yaxshi bo'ladi. Benjamin, ketyapman. O'zini yolg'iz yuborib bo'ladimi? Darrov bir bolaga yo'liqadi. Siz ham kechirasiz. Bu hikoyamiz aslo ular haqida emas. Yo'q, hozir biz quyonchi Peter haqida so'ylaymiz. Mana hikoyamiz qahramoni. Ko'p kamzulli chovot quyonchi. Uzun quloq Peter. Hoy, senging bilan olishsang bo'ladi. Hala qonur gapib ko'r. Nega o'zimni aytmagandim? Chopni boshlading, men qorin to'ydiraman desang, boshda tinchroq yo'li ham bor. Lekin bu qiziqmasdi. Hoy, sotma. Senga Makgregor tomorqasi haqida nima degandim? Sizga ham bitta gulkaram olib kelishimni aytganmidingiz? Chappa to'g'ri. Yana esingdan chiqmasin. Nima gap? Benjamin. Yarim o'toqni urib bo'ldi. Demak, bemalol uzilsak kerak. Unga bir qara. Naq yovuzlik timsoliya. Xato maysani ham jahl bilan o'ryapti. Hoy, nimadandir ko'ngli bezovta. Bugun kirmasak nima bo'ladi? Axir o'g'limatda qo'lga tushay deding. Bir ham yoqim toysanki, seni yeb qo'ygim kelyapti. Ne, senga aynan shunaqa degandi u. Teparoq, yana teparoq. Qana doim sen tepadasan. Chunki men eng kattangizman. Uchalamiz teng tug'ilganmiz. Men baribir sizlardan kattaman. Uni ustasoniyaga.
oxirgi marta tengini qachon tozalagansan? Bo'ldi, dam olish tugadi, ortimdan. Ha, men birinchiman. Faqat mendan keyin. Ajoyib manzara, lekin afsuski, hammasini paqqo tushiramiz. Kechirasizlar, nega buncha baqaloqligimni bilmayman. Axir faqat ko'kat yeyman. Hamma gap ziravorda, alohida-alohida degin. Yaxshi, o'rniga limon yeb yur. Shuni darrov olib ketasan. Mayli. Hamma gapni bilasizlar. Yolg'on gapirib o'tirmayman. Qilmoqchi bo'layotgan ishimiz juda xavfli va qaltis. Lekin buni albatta uddalaymiz. Chunki har birimiz shaxsiy qobiliyatimizga yarasha muhim rol o'ynaymiz. Poyloqchi, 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 men esa qahramon. Qani boshladikmi? Unda men ortingdan boraman. Lekin bu xavfli. Nima? Qo'pqonga tushib bundan qutulish uchun panjamni g'ajib tashlashimdan qo'rqayapsanmi? Keyin meni cho'loq deb yurarmiding? Men esa kulib tursam ham shunaqa gaplaringdan yuragimda chandiq paydo bo'larmidi? Uzr, qizishib ketdim. Hech qisi yo'q. Axir bir oilamiz. Hammasini tushuna olamiz. Qani kelishib olamiz. Tayyormisiz? Ha, har doim. Albatta. Menimcha, ularni yaxshi ko'raman. Endi ishga kirishamiz. Rosa qiziq bo'ladi. Karam, tur. Sholg'om, shu bog'da o'tganidan rosa xursandir, ha? Hazilimni tushundingmi? Sholg'omni aytibman. Sholg'omni, ajoyib, ha? Tushundim, ahmoq emasman. Mopti, mopti, piksi, shla. Voy. Pomidorlarim, jonajonlarim, uzumning bodringlarim, qovoqchalarim yoki to'g'riroq qovoqlarmidi? O'zi nima deyshardi? Balki ketarmiz, ha? Faqat vahima qilma. Shol boboning tirilda o'tirilyaptimi? Demak, biz ham bemalol. Oh. Quyonlar. Yo'q, yo'q, to'xta. Qocha qol, tezroq qol, bo'la qol, bo'l. Buni yomon fikr deb o'ylaysan? Juda yomon. Gapingni yaxshi eshitmayapman. Albatta yo'q. Hamma yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Og'zingni ham ko'rmayapman. Yo'q. Ha deb ayting, ha? Yo'q, yo'q, Peter. Yo'q. Peter! Yo'q. Kim? Tezroq chiq endi. Endi sen quyonni qovurib yeganim bo'lsin. Tezroq chiq endi. Xuddi senga o'xshab. Ko'rganimdan xursandman, janob Makgregor. Sizmi? Ajoyib kontorami? Qani quyonni bering. Sopaningizda nimadir? Qo'rqma. Yasmisan? Hozir ko'zini qisdimi? Bunday qila olishini bilmasdim. Ko'rinishingiz yaxshi. Yuzingizdagi ajinlar ham kamayibdi. Nega tashqi qilyapsizmi? Bu mening tomorqam. Hozir ularga ham yetkazaman. Demak, bu uning tomorqasi. Ko'rdingizmi? Endi hammasini bilib olishdi. Shunday ekan, bu yog'i endi o'zlariga o'zlari yemiz qidirib topadi. Yana kirishsa, hammasini qozonga bosaman. Buni ham ularga o'xtirib qo'yaman.
tezroq. Tanishinglar, bu Beatris. Janob Makgregor va quyonlar bilan qo'shni yashaydi. Topingchi kimni ko'proq yaxshi ko'radi? Kelinglar, hozir ichki nimadir beraman. Endi tomorqasiga kirmanglar. Bu safar ushlab olay dedi. Yo'qqa kemitdi voy. Qanat qo'yichi. U rassom. Tabiat manzaralarini chizish uchun qishloqqa ko'chib kelgan. Yo'q. Agar ularni tushuna olmasangiz, yoqtirmasangiz, hatto qarashni xohlamasangiz ham mayli, hech qisi yo'q. Manzaralari juda xunuk, buni o'zi ham biladi. Shunga ermak uchun quyonlarni ham rasmini chizadi. Ajoyib suratlar. Lekin Peter bilan uning oilasiga bu qachondir ro'y bergan dahshatni eslatib turadi. So'z beraman. Hamisha yoningizda bo'laman. Ularni onasi olamdan o'tgach, hamisha shunday bo'ldi. Oh! Yomg'ir to'xtadi. Otamning kamzuligi achinaman. Voy, men ham rostdan ham otamning kamzuligi achinaman. Buni men aytib bo'ldim. To'g'ri, lekin katta yoshlar og'itsa ishonarliroq chiqadi. Nima farqi bor? Otam bilan oyim shu yerda yashaydi. Yana bu yerda, bu yerda, bu yerda. Xato bu yerda, to'g'ri bu yerda chalkamroq. Axir sen jiyansan, bizga qondoshmassan. Mayli bo'lib turadi. To'g'ri tushun, xafa qilmoqchi emasman. Faqat men aniqlik kiritgim keldi. Ana bo'ldi. Faqat endi tomorqaga kirib yurmanglar. Uni qaytarib oldim ota. Qo'lga tushding, maquyon. Kelishingni bilardim, uzun quloq. Ana va xonimcha boshqa joningga aro kirmaydi. Bugun quyon go'shtidan bir qovurdoq qilay. Keyin mazza qilib. Tinchlikmi? Ishonchli bahona. Juda ishonchli bahona. Demak men? Men otsang! Men bu ishni uddaladim! Undan qutuldik! Men qahramonman! Yana uni bog'iga kirdingmi? Yo'q, unikiga emas. O'z bog'imizga. Oshdanmi? Odatda faqat bo'lgandan keyin. Ha, xuddi shunday bo'ldi. Voy, Makgregor o'ldimi? Ha, quloq ostida qoldi. Rostdanmi? Ha, hozir anavi qor parchali furgonda. Aslida qariya Makgregor o'limiga Peterning hech qanday aloqasi yo'q edi. Bu fojianing asosiy sababi 78 yil behuda ketgan umr edi. Xullas u o'z akali bilan o'lgan edi. Voy chiroyligini. Xo'p, endi bularning hammasi bizniki. Shuning uchun endi tomorqa himoyachilarga aylanishimiz kerak. Uni ehtiyot qilishimiz kerak. Yorqin kelajak sari
boshlashimiz lozim. Bor narsa qolishimiz ham katta mahorat. Sizlarga aytsam, o'zimni oxirgacha arangib turdim. Qani do'stlar, olg'a. Meni kutishtiringlar, o'sha tez dumalay olmayman axir. Uzr, ko'rmay qoldim. Marhamat do'stlar, pomidorlar juda mazali. Salom polvon. Shoshmachi? Meni yemoqchi bo'lgan sen emasmiding, ha? Qani tishlaringni ko'rsatchi. Mana bunday. O'zim ham shunday deb o'ylovdim. Uchrashganimizdan bag'oyat xursandman. Qalaysizlar, ko'rib turibman. Tomorqanish hol etsizlarda. Demak, yana qadrdon joylarga qaytibsizlar. Ha, nimagan? Qo'y, kamtarlik qilma, bu oson ish emas. Kim tani qariya, Makgregorni. Aslida hamma shunday bo'ldi. Men unga hoy zolim, bo'ldi, bas qil dedim. U bo'lsa, sendan qo'rqdoq tushiraman dedi. Men esa, yo'q janob, o'zim sizni qo'rqdoq qilaman dedim. Bo'ldi, tushunarli. Naq oshpazga o'xshab ketding. U rostdan sabzot yaptimi? Nimayam derdik. Kimligini unutib qo'ygan ko'rinadi. Shunga bo'lsa kerak. Yeysizmi? Ha, mayli, faqat bitta. Rahmat, Tommy. Ajoyib o'tibsan-da. Hoy! Boqqanini ham qo'shib bergan. Qariya Makgregor zulmiga yakun yasaldi. Hammasi tamom. Tamom. Bu esa Thomas Makgregor. Yoki qo'l ostidagilar murojaat qilganidek, janob Makgregor. Hozir uni asl qiyofasini ko'ryapsiz. U askarlarni jangga hozirlayapti. Dunyoda hamma narsani nazorat qilish mumkin emas deganlar. Shunchaki ular janob Makgregor bilan tanish emaslar. Roppa-rossa 75.4 daraja qiyalikda. Apollon 13 ning start burchagi. Bilaman, Carlos, buning siz uchun ahamiyati yo'q, lekin fazogir bo'lishni orzu qilayotgan jajji qizcha uchun juda muhim. Yostiqlarni mana bunday qilib tekislash kerak. Yaxshilab tekislash kerak. Hammasi mayda-chuydalardan boshlanadi. Berilib ishlashdan uyalmaslik lozim. Barchasi tozadan ham toza bo'lsin. Janob Makgregor, sizni ish boshqaruvchi chaqiryapti. Xayriyat. Endi va'da qilishganidek, lavozimimni ko'tarishadi. Ko'rinishim qalay? Tozadan ham tozda, janob. Qayni muddo. Sizga sovuq xabarim bor. Yo'q. Hozirgina otangizni amakisi vafot etganini xabar qilishdi. Qayg'ingizga sherikman. Ochig'i uni borligini ham bilmasdim. Ko'tarilishim haqida qanday yangilik bor? Tushunmadim. Ish boshqaruvchisining yordamchisi. Bu lavozimni 10 yildan beri kutaman. Hozir juda xafasiz, tushunaman. Bu og'ir juda. Yo'q, lavozim menikimi yo'qmi, shuni ayting. Yo'q. U lavozimga Bannermanni tayinladim. Axir u g'irt ahmoq-ku. Nigel Bannerman hatto ahmoq deyishga ham arzimaydi. Nailoj, axir u direktorimizning jiyani. Shunday mas'uliyatli ishga kimningdir jiyani bo'lgani uchun ahmoqdan battar odamni qo'yasizmi? Biz Angliyada yashaymiz. Oilaviy an'analar qonimizga singib ketgan. Meni yaxshi xodimni lavozimini oshirishni xohlamaydi deb o'ylaysizmi? Balki bu ishni uzoq cho'zmasmiz. Hozir siz uchun ish haqida o'ylaydigan payt emas, Toms. Bir ikki kunga ruxsat so'rab, shaxsiy ishlaringiz bilan shug'ullana qoling. Qanaqa ish? Ah, meni kechiring. Menga keragi yo'q. Meni kechiring. Shunchaki o'z joyimni talab qilyapman, unga loyiqman. Iltimos, lavozimimni oshiring. Hech kimga hech narsa aytmayman. Sizdan o'tinib so'rayman. Dardingizga sherik. Menga so'z yo'q. Hech kisi yo'q. Hammasi oldinda. Hammaga salom! Assalom. Bannerman, tabrikimni qabul qil. Tabrik arzimaydi, ter to'kish kerak. Ha, ko'rimiz qursin. Hozir dam olaman.
Hech kim bezovta qilmasin. Tushunarlimi? Qani bu yoqqa kecha. Butun hayotimni senga bag'ishladim. Eshityapsanmi? Butun umrim shu yerda o'tdi. Devasiga. Meni kechir. Jiddiy aytyapman, hali menga rahmat deysiz. Maslahatim biroz chalg'ing. O'zingizga birorta ermak toping. Shahar tashqarisiga chiqing, toza havoda ishlang. Bu yangilik emas. Hamma tanishlarim, o'qituvchilarim, ish beruvchilar va ota-onamning gaplarini qaytaryapsiz. Hozircha bejigingizni olaman, Toms. Yo'q, yo'q. Xush kelibsiz. Bu yerning iflosligiga chidab bo'lmaydi. Balki shahar tashqarisida hordiq chiqararsiz. Asablaringiz sinchlanib, o'zingizga kelasiz. Qoyil, nishonga tegdi. Jang, jang. Ayyasi. Haring zo'r jamoa. Ha, bu boshqa gap. Ziyofat rosa avjida. Qaysi kerakmi? Mayli, faqat bitta bo'lsa. Yo'q, avval o'ng panjangni, keyin chapini. Qachon o'zim mustaqil raqs ketishaman? Katta bo'lganingda? Yo'q, buncha uzoq kutolmadim. Ota-onamizni suratni o'tsin. Qanday osaylik, Peter? Nima farqi bor? Sal balandroq demasa? Yo'q, yo'q, baland bo'lib ketdi. Sal pastroq. Sal chaproq. Endonroq. Yana ozgina. Sal pastroq. Ozgina chapga. Chaproq. Pastroq. Balandroq. Pastroq. Yana pastroq. Yana ozgina. Endi balandroq. Sal chaproq. O'ngroq. Chaproq. O'ngga balandroq. Yana chaproq. Yana chaproq. O'ngroq. Mana endi zo'r bo'ldi. MacGregor endi yo'q. Ammo xursandchiligimizga sherik bo'la olmaysiz. Bu yerni hech kimga bermaymiz. Томас МакГрегор, мисс, им захоин. Виндемар, ajoyib joy. Rostanmi, u yerda hech kim yo'q. Yo'qlab olinadigan xatlar emas. Meros bilan bog'liq bo'lsa kerak. Unga chindan ham meros qolgan edi, otasini amakisidan. To'g'ri, amakijon unchalik ham yaxshi bo'lmagandi. Viндемар, axir juda chekka qishloq-ku. Hamma qishloq bir qishloq, lekin yerlari qimmat sotiladi. Xususiy do'kon ochish uchun yetarlimikin? Yana ancha qoladi-ya. O'yinchoqlar sotib olishga ham yetadimi? Bo'lmasam-chi, shisha tokcha yasash bilan jihozlargacha. Hozir nimadir deya olmayman. Ertaga bilib olay, keyin kirib o'taman. Maylimi? Viндемарgacha borish chiptasidan bering. Marhamat. Rahmat. Salom, bu manzil qayerda bilasizmi? MacGregor nomi? O'sha yerda yashamoqchimisiz? Vaqtinchalik. Ko'chmas mulkni baholash, uyni sotishga tayyorlash uchun kelganman. Bu yerga eltib qo'yaymi yo'qmi? Ha. Unda sakring. Rahmat. U yer sizga ma'qul tushishiga ishonaman. Iltimos, biz o'tirganda gaplashmang. Qaranglar, meni tushib bilaman. Menimcha qo'rqdan sindi. Bizni ikkita qo'rqi bo'ladi. 13 ta. Shuncha ko'pmi? Unda yaxshi. Yo'q, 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 to'xta. Meni chiqman. Hamma qishloqni bir qishloq deb hisoblayman. Bu gapni 200 marta eshitdim, janob. Shunchaki o'z fikrimni aytyapman. Xavotir olmang, men ham allaqachon eslab qoldim. Hoy, do'stlar. Odamlar keldi. Yordam beringlar. Qaringlar. Baraka topsinlar. O'shanda kimning o'zi? Biz kimmiz deb o'ylab qoldim. Axir hammamiz bir-birimizga bog'liqmiz. Qanday rishta bilan bog'langanimizni bilsaydim. Odamlar, odamlar bostirib kelishdi. Endi nima qilamiz? Zudlik bilan bekiramiz. Ay, menga ginistan chilganini yomon ko'raman. Men bo'lsa bekin macha qo'ynasini yomon ko'raman.
Shunchalik ham betartib bo'ladimi? Chiroqni o'chiringlar. Yo'q, Tomi. Tomi, yashirin. Yo'q, ko'zingni yumganing bilan odam hech qayerga qo'yib bo'lmaydi-ku. Nega tushunmaysan? Tezroq yashirin. Yashirin. Nima? Yo'q, Tomi. Haykaldek qotib turishing bilan ish bermaydi. Dasturxonga o'xshamaysan. Bu ham bo'lmaydi. Aytgancha, nima o'zi? Me vali savat. Nima? Tomi, Tomi. Yo'qolinglar, hammang yo'qol. Ko'zimga ko'rinmalaring. Uyimga qadam bosmalaring. Demak, uning kaliti bor. Yana bitta Magregor paydo bo'ldi. Voy, yorqin nur. Felix, ko'zingni qis, ko'zingni qis. Ko'zingni qis. Senga qisyapman. Yorqin nur. Shunday bo'g'u bo'ladimi? Nafaski yana quyosh chiqqan bo'lsa, yo'q bo'lishi mumkin emas. Shunda ko'zimni yumib, quyosh butunlay g'oyib bo'ldi deb o'ylagandim. Bu bechora yana o'zi chiqibdi. Ha! Bu dahshatli tush emas. Ha, bu dahshatli tush emas. Qiziq, bu qanaqa qo'shiq? Bilmadim. Lekin qo'rqinchli bir narsaning boshlanishiga o'xshaydi. Salom, momiqvoylar. Yangi qo'shni bilan tanishyapsizlarmi? Marhum qariyadan battarini tasavvur qilish qiyin. Kelishgan. Yaxshi yigitga o'xshaydi. Bir qarashda albatta. Menimcha yomon emas. Endi unaqaga o'xshamayapti. Buni qaranglar, bu ish yaxshi. Hamayli, hammasi a'lo bo'ladi. Yangi qo'shni muborak. Odamlar har xil, hammasi ham yomon emas. Biz ham yaxshiligimizni, bizda seniki meniki yo'qligini unga tushuntirib qo'yamiz. Xo'p, mayli, xulosa qilishga shoshilmaylik. Yo'q. Bizni qo'rqita olmaysan. Orqa eshik ham bor. Boshqa kiradigan joy ham bor. Ana bu yerda ham. Yoki bo'lmasa, ana bu kovachdan. Uni xato borligini men ham bilmasdim. Ko'rib turibman, darvozaga yana qulf osilibdi-da. Demak, bu bog'ning chinakam egasi sizlar emassiz. Tumshug'ingni yumshatsa, yoki yordamlashaymi? Lekin kechagi ziyofat ajoyib bo'ldi. Anchadan beri bunaqa miriqib ovqatlanmagandim. Endi yana o'zib ketaman. Qarang, shuni yeb olay. Ha, shunisini ham. Buni ham. Salom. Kechirasiz. Qo'rqitmoqchi emas edim. Men Beatrisman. Qo'shningiz bo'laman. Salom. Nihama. Mening ismim Thomas. Men ana bu yerda, Londonda yashayman. London bu tomonda. Ha, to'g'ri. Bu yerda vaqtinchalik bo'laman. Uyni sotish uchun tayyorlayapman. Puliga Harris yaqinida o'yinchoqlar do'koni ochaman. Ularni xona bayron qilaman. Qoyil, bir pasda shuncha ish qilaman-de. Odamga ko'nglingizni ochishdan qo'rqmasa ekansiz. Nimani gaplashyapsiz? Hozirlab bundan o'qiyman. Bularning hammasi men uchun begona. Aslini olganda zinhor bunday emas.
aslini olganda zahari uncha quyonmas. Nima deding? Menimcha bu dunyodagi eng zo'r joy. Endi yana ham zo'r bo'ladi. Nimalar deyapsiz? Juda sodda, chiroyli va ishonchli. Ah, hech kim aytyapsizmi? Albatta. Nega-dir men sizni boshqa gapirmay shumabsiz. Yo'q. Siz haqingizda gapirganim yo'q. Yo'q, mendan xafa bo'lmang. Siz ham juda chiroyli. Nega til yog'lamalik qilyapsiz? Siz aniq ish emassiz. Men labidan o'qiy olaman, lekin Beatrisni yaxshi bilaman. U tezroq eshikni ochib, bizni bog'ga kiritishni so'rayapti. Sizdan minnatdorman. Lekin o'tinib ham so'raymizki, avvalgi uy egasiga o'xshab yoqimsiz bo'lmang. Iltimos. U mening amakim edi. Gapimni oxirigacha aytmadim. Yoqimsiz bo'lsa ham. Kechirasiz, tushunmadim. Nima iloj? Andab o'tirmayman. Chindan ham yoqimsiz odam edi. Zarar yo'q, uni tanimasdim. Unga nisbatan mulohazali ekansiz. Rostmi? Bitta savolim bor. Eshik juda mustahkam bo'pti. O'zga sayyoralik bosqinchilarni kutyapsizmi? Yo'q, bu bog'imga kirmoqchi bo'lgan jonivorlar uchun. O'sha jonivorlar erkin yurishga o'rganishgan. Bu yerlar ularning makoni. Nahotki eshikni oching, ular bog'ga kirishadi deyish shunchalik qiyin bo'lsa, iltimos, eshikni oching, quyonlarni bog'ga kiriting. Albatta ochaman, xonim. Ochig'ini aytsam, bir-biridan yoqimtoy quyonlar ekan. Ayniqsa ko'p kamchiligi mening yelka toyim. Bu esa sizga sovg'a. Rahmat. Nima uchun sovg'a qilish kerak? Kutilmagan sovg'a bo'ldi. Qushlarni tomosha qilasiz. Qoyil, rahmat. O, qushni ko'ryapman. Qanotlari bor ekan. Ha, to'g'ri qushni. Bu qushlarni asosiy belgisi. Bu birinchi topilmangiz. Shuni albatta yozib qo'ying. Yozib qo'ying? Ha. Ya'ni butun osmondagi tartibsizlikni hujjatlashtiramanmi? Ha. Mayli, tanishganimdan xursandman. Men ham xursandman. Ha, eshik ochib tursa bo'ladimi? Jonivorlar yo'ldan buyoqqa yugurib yurishardi. Nima desangiz shu. Qaranglar, yo'l ochiq. Olg'a! Unchalik yomon joyga o'xshamaydi. Yo'q. U meni to'xtata olmaydi. Men ham sen bilan boraman. Yo'q, buni xayolingga ham keltirma. Otamga nima bo'lganini unutdingmi? Bizga mumkinmas, senga mumkinmi? Bu taqdirimga bitilgan. Bu faqat mening vazifam. Ketik, Benjamin. Nima uchun yana u boradi? Ha, to'g'ri. Nega yana men boray? Peshonang shunaqa. Ortimdan dum bo'lish, har xil ko'ngilsizliklarga ro'para bo'lish peshonangga bitilgan. Ketcham senga dum bo'lmayman. Bilding? Benjamin. Ketyapman. O'zini yolg'iz yuborib bo'ladimi? Darrov bir bola yo'liqadi. Tez qaytsa degan umid. Qo'rqma, hammasi yaxshi bo'ladi. Agar bir gap bo'lsa, oilani men boshqaraman. Peter, iltimos, tezroq qayt. Negadir o'g'irlashib ketyapman. Hamma gap salatga qo'shiladigan masalliqda degandim-a? Lekin uni salatga qo'shgandan bitta ko'tarish ichgan yaxshiroq. Otimda. Aytam so'magandingiz. Bu yerga kirish sholg'om sinishdan ham oson. Tamomsan. Qo'shdik. Salom. Voy, bunisi qariyadan ham chaqqon chiqib qoldi. Voy, menimcha ishlar bachava. Nimani ko'ryapsan, hamma narsa oyog'i osmondan. Qayerdasanlar? Bog'ga kirib bekor qildik. Kimchadan qo'rqqan tarix etmaydi. Hech narsadan qo'rqmaysanmi? Qo'rqaman. Yolg'iz o'lishdan qo'rqaman. Shunga seni birga olib keldim. Bizning Londonda kemiruvchilarni mana bunday jazolashadi. Biz ularni tutamiz va joyida yo'q qilamiz. Bendimi?
ovozim kelgan tomonga yugur. Kechir, seni istayapman. Qalbingga quloq sol. Nima? Yoqqa yugur, yoqqa yugur. O'zingni o'lganga sol. Magregor bilan o'ynashib, uni ahmoq qilganning holiga maymunlar yig'laydi. Ha, hamma bilib qo'ysan, har biringizni xuddi shunday qismat tutyapti. Nega quyonlar bilan gaplashyapman o'zi? Chunki jinni bo'layapman. Savolimga hech kim javob bermasligini bilaman-ku. Yugurdik tezroq. Sakraymiz. Ya bunday, Flopsy, mana bu qopni olib, oynadan ichkari kirasan-u, yaramasning boshiga kidirasan. Flopsy, qopni olib ichkari kir, uni karamning boshiga kidir. Hozir. Fixi, qopni ol. Kinarli. Xullas uni chalg'itib tur. Hop. Omonmisan, polvon? Omading bor ekan. Axir ulishi mumkin edi. Bir o'zim ulsam mayli. Qizlar ham ziyon ko'rardi. Bu kulgili emas, Peter. Ha, bilaman. Meni kechir. Ahvoling joyida ekanidan xursandman. Aytgancha, kamzulingni ol. Bu yaxshi, lekin o'zimniki zo'r. Har holda otamdan yetkalik. Rangi ham o'zingga mos. Deyarli bir xil tusda. Qo'ng'ira-qo'ng'ira, kamzul xuddi yog'li-yog'li degandek. Gapiga qo'shilaman. Odamlarni chalg'itadi. To'g'risini aytganda kiyimsizdek ko'rinasan. Bir qarashda tugma deb o'ylaysan, aslida kindiging bo'ladi. Muhimi tirikdan ochma. Kamzulning ham engingda. Ana unga qara. Bo'sh qopga o'xshaydi. Ko'ryapsanmi? Qani do'stim, bizni uyimizga eltib qo'ying. Yetay deb qoldik. Yo adash qoldikmikin-a? Bu yerlik bo'lmasa, benzin ham rosa ketadi. Tabiatni o'ylamasligiga hayron qolmayman. Hoy, rulda o'tirgan. Yer bizga omonat. Uni farzandlarimizdan qarzga olib turibmiz. Bu haqida qayerdadir o'qib olgandim. Shu yerda burilsang, juda to'g'ri qilgan bo'lasan. Burilish o'tib ketdi-ku. Qayoqqa olib ketayotgan ekan-a? Menimcha shaharga. Ana bo'lmasam, biz Londonga keldik. Qoyil, ana Big Ben, qoyil kattaligini. Paytdan foydalanib qol, Popsi. Seni yoshingdaligimda meni shaharga olib borishmas. Nima? Uch ko'cha narida meni yoshimda edi. Vaqtning yeldek uchishini qara. Vau! Bu mashhur xeriz bo'lsa kerak. Voy, juda hashamatli ekan. Xo'sh, xizmat. Uyim to'la bahaybat kemiruvchilar. Quyonlar muammosimi?
Ha, shunday. Beatrisning qo'shnisi yanga MacGregormisiz, to'g'rimi? Siz qayerdan bildingiz? O'zi aytdi. U aytdi? Nima dedi? Tezroq uyni sotib, Harrisga yaqin joyda o'yinchoq do'konini ochmoqchi ekanligingizni aytdi. O'zingiz bilan qidirmoqchi ekansiz. Bu gaplar shunchalar aniqki, nima deb javob berishni ham bilmayapman. Bular kim bo'ldi ekan? Qarchiq taqib olishganmi? Demak, ular faqat haligi ular kipriklar. Unga quyonlarni zaharlamoqchi deya ko'rmang. Ularni o'z bolasidek ko'radi. Ularga qarab nima deganini ay. Aqlliroq bo'lganimda odamlarning mehri yetishmayotgani uchun u quyonlarni odam qilmoqchi degan bo'lardim. Lekin aqlli emas. Shuning uchun men uni g'alati odati bor deyman. Shuning uchun men uni g'alati odam deyman. Nimani taklif qilasiz? Eshikka to'q ulab qo'ying. Portlatgichmi? Lekin buning uchun kuchli olov kerak. Menimcha bu ortiqcha. Nima? Yana sizlarmi? Yaramaslar, yashirinib olishibdi-ku. Yaqatsa yaq bo'lmasa portlatib yuboraman. Ha, men ularni portlatmoqchiman. Shunarli, ortimdan. Ahvolim joyda, yana 11 ta qovurg'am bor. Yo'q, har tomonda 13 tadan. Nima? Hammasi bo'lib 26 ta bo'ladi. Yo'q, endi 19 ta qoldi. Shunday qilib, tugmani bossangiz, mana shu qurilmaga signal uzatiladi. Keyin, yonidagi hamma narsa... Oddiy buyumlarni qanday ishlatishni menga tushuntirishni hojati yo'q. Ilgagi bor, zarar yo'q. Rahmat. Omadingizni bersin. Yaxshi boring. Xuddi yugurayotgandek panjalarimiz ichki solsak, menimcha yiqilmaymiz. To'g'ri, bu yaxshi fikr emasdi. Qayoqqa qarab haydayapsan, anqov? Foydasi yo'q. Qishloqdan kelgani ko'rinib turibdi. Nima? Qishloqdan kelgan? Qanaqa qishloq? Men ham Londonlikman, men u yerda. Tomas? Beatriz? Salom. Salom. Ahvollaringiz qalay? Yaxshi. Bu yerda nima qilib yuribsiz? Ha, bu yerda ba'zi narsalarni xarid qilgandim. Ro'zg'orga. Shunarli. Nima? U qayoqdan keldi? Albat. Oy, yo'q. Velosiped o'g'irlayapti. Hammasi joyida, hech ham xijolat bo'lmang. O'zini ham o'g'irlab ketyapti. Bitta burilish. Yo'q, o'z xohishi bilan ketyapti. Yana unga kulyapti. Ularning ortidan. Olg'a. Sakanglar. Beatriz ham uni yoqtirib qo'ygandek, ilgari buncha xursand bo'lmasdi. Nega buncha tirjayapti? Opa. Nima obbo? Shunchaki Beatriz juda iltifotli. U bizga ham kulib qaraydi-ku, to'g'rimi? Bunchalik kulmaydi. Qani marhamat, kiravering. Minnatdorman. Biror narsa kerakmi? Yo'q demayman. Hammasini o'zingiz tuzganmisiz? Shunchaki hali tayyor emas. Hali ishlayapman. Yo'q, juda ajoyib. Minnatdorman. Betakror tog' manzarasi. Bu bajang shlyapa kiygan keksa xonim. Mana bu shlyapasimi? Yo'q, u ko'zlari. Ha, mana bu yuzlari. Yo'q, o'tirsa ekan. Ha, o'xshayapti. Maymunjonga allergiyam bor. Yo'q. Tomog'im bo'g'ilib qoladi. Voy, maymunjonga allergiyasi bor ekan. Quloqlarimga ishonmayman. Bu qanaqasi? Hozir hammada hamma narsaga allergiya bor. Uni boshini aylantirma. Bilasanmi, allergiya rostdan ham jiddiy kasallik. Albatta, dunyodagi barcha allergiyasi borlarga chinama. Meni bag'ritosh deb o'ylamanglar. Lekin bu nusxani gapiga ishonmayman. Bu nima? Arzimagan narsa. Jiddiy ijoddan chalg'ishimga yordam beradi. O'ziga xos xotiq. Chiroyli chiqqan ekan. Bismillah bilasiz. Chizgan rasmlaringiz rostdan ham yaxshi. Hatto menga yoqyapti. Mana shu mavjudotlar yaxshi chiqibdi, jirkanch bo'lsa ham. Nima? Jirkanch mavjudot? Kim jirkanch mavjudot? Biz zarar ko'rganda ekanmiz. Kim zarar ko'rganda ekan, ha? Kim? U nima degan o'zi? Sichqon bilan kalamushga o'xshagan demoqchi. Ular jirkanch ekanmi? Hazillashyapsiz, to'g'rimi? Ha, hazillashdim.
juda hazilkash odamman. Juda ham topib gapiraman. Quyonlar antiqa mavjudotlar. Ular juda ham mehribon, rostgo'y. Ular bilan til topishish juda ham oson. Yana ular ajoyib tarzda kechirim so'rashadi. Quyonlar kechirim so'raydi? Peshonasini bir-biriga tekkizib, mana shunday qilishadi. Yo'q, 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 yo'q. Nima qilyapti? Nega undan kechirim so'rayapti? Nega undan kechirim so'rayapti? Ha, oldida qattiq aybdorga o'xshaydi. Shuncha uzoq kechirim so'ragandan ma'lum. Bu faqat boshlanishi edi. Lekin buni tushunish, bunga ko'nish Peter bilan boshqalar uchun oson emas edi. Baribir men bilaman. Hali ularni yoqtirib qolasiz. Lekin muhabbat sirli va ajib tuyg'u. Hatto eng jiddiy odamlarni ham aqlini olishga qodir. Masalan, xayolparast qiz bilan odamovi Makgregorni ham. Ota-onam o'limidan so'ng yetimxonaga tushib qoldim. Siz negaligiz? Ko'p qiyinchilik ko'rgan ekansiz. Oson bo'lmagandir. Endi siz? Lekin yo'limni topib ketdim. Yana? Ota-onasiz katta bo'lish oson emas. Yana yuraymi? Sal toshbaxir bo'lib qolganman. To'g'ri. Yana quyon qirg'inni orzu qiladi. Qanaqa so'z bormi o'zi? Hammani o'ziga yarasha fe'li bor. Qani, yana? Sizniki qanaqa? Men izlamachi, soxta odamlarni yomon ko'raman. Masalan, o'zim ham rassom bo'la turib haqiqiy rasm chizolmayman. Bundan afsusdaman. Biz rasmimizni chizadiku. Nimaki biz haqiqiy emasmizmi? Ha, mana haqiqiymiz-ku. Ishingizni juda sog'inyapsizmi? Hamma yoqni saranjon tutishga urinyapsiz. Sog'inayotganingiz seziladi. Nazorat qilishni yaxshi ko'rasiz. Shunchaki yordam berishni yaxshi ko'raman. Ota-onalar erkatoy bolalar uchun sovg'a olgani kirishadi. Nima kerakligini so'rayman. Bir zumda ularga yoqadigan sovg'a topaman. Odamlar xohlagan narsalarni topishga yordam beraman. Bor yo'g'i shu, ayniqsa nima xohlayotganini o'zlari bilishmasa, men uchun ayni muddao. Bundan tashqari rastalar batartib bo'lishini yaxshi ko'raman. Balan ekan, men yutdim. To'xtang, bu yana qanaqa so'z bo'ldi? Bu so'z chalg'itish ma'nosini bildiradi. O'ylab topilgan so'z uchun xuddi shunday ta'rif bergan bo'lardim. Janob Makgregor, meni chalg'itishda ayblayaptimi? Ey xudo, shunaqa ham yomg'ir bo'ladimi? Buda yog'ib berdi-ya. Tezroq kiraylik. Tezroq. Bu qanaqasi? Eshikni yopdim. Marhamat, o'tiring. Biz bu yoqda ivib ketyapmi? Rahmat. Rosa ivib ketdi. Mana soch. Bilasizmi, bir umr mana shunday o'tirishga rozi edim. Oh, salom do'stim. Anchadan beri ko'rishmagan edik, Momiqvoy. Tanish, bu meni yangi do'stim Tomas. Qo'lga olishni xohlaysizmi? Jon deyman. Oh, meni Momiqqina quyoncham. Meni shu til topishib olasiz. Hozir o'zimda yo'q, xursandman. Kelinglar, ikkovingizni rasmingizni chizaman. O'zimni baxtiyor his qilardim. Endi qo'limga tushdingmi, la'nat mavjudot? Ah!
O'ldiraman seni, la'natim mavjudot. Tobi, ko'zingiz zumrad rangmi yoki dengiz to'lqinidek moviy? Dengiz to'lqinidek moviy bo'lsa kerak. O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Fransuzlardan farqimiz aynan shunda. Ha, yana lo'pqa yuzlimiz. Buni o'zingiz yaxshiroq bilasiz. Yo'q, adashding. Bu bashang shlyapa kiygan keksa xonim. Qizi, shunday xalsiz paytda xonaga kirib qolmadi. Bu yana qancha davom etishi mumkin? Bas qil, o'zingga foyda bo'ladi. Menimcha uni topdim. Juda mos tushadi. Men rasman. Uni rasvo qilibsan-ku. Bu yovvoyi hayvonlarni bilasiz-ku. Hammasi shunaqa. Yomon quyon, yomon quyon, yomon. Yomon gapmi, dahshatli quyon. Bor ket. Yo'qol. Hoziroq yo'qol. Sizga achinyapman. Balki quturgan quyondir. Yomon xafa bo'ldingizmi? Urush bo'lsa urush. Bu qanaqasi? Yana quyon chiqdimi? Uni yana chiqishini bilganimda tuxumlarni bosishga ruxsat bermasdim. Mana endi birin-ketin tuxumdan jo'dalar qochib chiqadi. Hammasiga otalik qilaman endi. Bu qanday ko'rgilik? Mana endi Peter o'z qo'shinini oshkora to'qnashuvga tayyorlayapti. Hayronman, nega pangangizni arang sidirayapsiz? Bu shunday usul. Hamlaga shaylanayotgan yirtqich usul. Qalolg'a, 10% sakra, 20% xurna, 15% momiq panjalar kerak. 5% mushak, 50% maroq. Bizni unutmasligingiz uchun 100% sabob. Qulloqdan qunyonlar ritmini eslashingiz shart emas. Janob Makgregor bog'iga kirib karomol sifat. Momiqvoylar qo'rqoq emas aslo. Yo'llarini to'sa olmas hattoki qo'shni ayol. Maqsadlari sizga ayon. Momay daromad o'rniga qasillagan karom. Mittivoylarning ko'ngli sabzavotlardan bo'ladi to'q. Tayyor bo'lishsa batqani o'q yo'l. Tumshig'ingni tushirma, Flopsi. Chuqur nafas olib, nishonni poyla. Keyin nishon o'rnida kimni ko'rmoqchi ekanligini tasavvur qil. Tasavvur qildim. Kechirasizlar. Bo'lsa urush. Urush bo'lsa urush. Ahvolni ko'rganlaringda bormi? Haskashlarning hammasi ishga tushdi. Rejamiz zo'r ish beradi deb o'ylamagan edim. Hammasi xamirdan qil sug'urgandek bo'ldi. Bollar, arvani ichkariga qanday olib kirdilaringiz, ha? Bir jamoa bo'lib harakat qilganimiz natijasi bu. Hammamiz birlashib, taqsatga zarba berdik. Endi esa so'nggi hujumni boshlaymiz. Tayyormisizlar? Bu oson bo'lmaydi. Nega u yerga moy surtib chiqyapti? Mazali bo'lsa kerak. Shuni ayt. Tushunmadilaringmi? Axir bu biz uchun tayyorlangan tuzoq. Magregor eshikka to'g'ri o'rnatgan. Yaxshigina tilkitsa kerak.
Nasira xonim, bormang. Yoshga to'ldim. O'limimdan oldin bir silginsam nima bo'pti? Yo'q, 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 menga qaramanglar. Bolalar, kallamga bir fikr keldi. Dadamning gapi esingizdami? To'g'ri. Bundan boshqa yana nima degandi? Hech qachon og'zingiz bilan to'qqa tegmanglar. Nazarimda ba'zi maslahatlarni qayta ko'rib chiqishimizga to'g'ri keladi. Katta ham bizga o'xshagan jonib bor. Uni ham ko'ngli bor. Buni hech qachon o'zgartirmanglar. To'g'ri gapni shunday qilmasangiz hamma haddidan oshib ketadi. Gapimga qo'shilsangiz kerak. Bo'ldi, tushunarli. Demak, dadam har bir ayyor tulki hiylasini o'ziga qarshi qo'llash kerak degan edi. Kirpi xonim. Bo'ldi-da. Bo'ldi-da endi. Qush. Qanotli qushcha. Ana, o'zlari ham marhamat qilishdi. Qani endi? Qani? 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 Nima bo'lyapti o'zi? Yana bitta Makgregorni tinchitdik. Bu ikkinchisi. Peter, qarab ko'rchi, balki tirikdir. Yo'q, tamam bo'pti. Tajribamdan kelib chiqsam, tez orada qor parchasi tuzilgan furgon keladi. Yana ketdi. Patlagich, patlagichlar. Tezroq yashiringlar. Ortimdan. Mana shunday. Ikkinchi signal qurilma uzatiladi va bum etib hammasi tugaydi. Alvido momiqlar, shu yerdamisizlar? Hoy quyonlar. Quyonlar deyapman. Quyonlar. Tomas? Labbay. Yarim tunda bu yerda nima qilyapsiz? Ha, men dala gullarini teryapman. Bu sizga. Qayta tirildimi? Peshonasidan nur taralyapti. Kutilmagan ish bo'ldi. Bog'da nima qilyotgandingiz? Bog'dami? Ha, daraxt yonida. Bilasizmi, bog'da doim ish topiladi. Haligi... Ey, xudo, chirog'ingiz ko'zimni olyapti. Nima, yorug'mi? Tushundim. Fikringizni jamlashga xalal beryapti. O'zi bu yerda... Pastga qaratib qo'yaymi? Tepaga qaratib qo'yganingiz ma'qul. Shunday qilib, janoblar, hal qiluvchi jang qoldi.
Bu shunga arzir mekan? Nima? Axir yerimiz uchun jang qilyapmiz. Rostdanmi? Sabab shumi? Albatta. Yana nima bo'lishi mumkin? Shaxsiy manfaatni ko'zlarmidim? Seningcha unga bog'lanib qolganim uchun shunday qilyapmanmi? Ota-onamdan ayrilgach, endi uni ham yo'qotaman deb qo'rqyapmanmi? Bo'lmagan gap. Meni faqat bog'imiz qiziqtiradi. Ovozingiz nima bo'ldi? Hayronman. Axir pastroq bo'lish kerak. Yana ham pastroq. Shunchaki uni onamdek yaxshi ko'raman. Bor yo'g'i shu. Ha, bu kundagi ma'lum edi. Faqat shu tomorqani qizg'inyapsan-a? Ha, shunaqa. Ovozim bo'g'ilib qoldi. Tekshi. Mana. Ha, rahmat. Ishni davom ettiramiz. Bilasanmi, Peter, endi bu o'yinga qatnashmayman. Ko'p aljiraman. Aytganini qilsang, hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingni shunchalik ishonasanmi? Axir ishlarimiz har doim ham o'xshamagan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali sasmay tur. Tezroq ketdik. Temo. Tayyorlan, mo'ljalga ol, hali erta, yaqinlashsin. Tomas. Xayrli choy. Balki birga tushlik qilarmiz. Ha, yaxshi. Salat tayyorlamoqchi edim. Yaxshi. Xohlasangiz sho'rva pishiraman. Nimani yaxshi ko'rasiz? Sho'rva ichkim kelyapti. Aytsangiz, chi qanaqa sho'rva pishiray? Xohlagan sho'rvangizni pishiravering. Buni qarang-a, yogani o'rganib olsiz. Qo'lingizni baland ko'taring. Nima dedingiz? Balandroq. Shu shartmi? Shart, shart. Fototishga tayyorlaning. Yaxshi. Jam bo'lib bajaring. Xursandman. Yaxshi, yaxshi. Maymunjon bilan o'qlang. Maymunjon bilan o'qlang. Nima yasa bor-ku? Ha, zo'r elaqsan. Hozir musiqa qo'yaman. Sizga xalal bermaydimi? Xalal bermaydi. Boshlayvering. O'qlasan? Flopsing. Diqqat bilan menga qara. Endi uning yuzini mening tumshug'im deb faras qil. Men tumshug'im deb faras qildi. Nishonga olib bor. Yasha! Maymunjon. Zavar kunandaning kuni bitdi. Nima? Bolalar bu sehr jodining qirtozi-ku? Endi o'zingdan ko'ra. Balki juftakni rostlarmiz. Yo'q, yo'q, hammasi yaxshi. Joyingizga boring. Shoshma, buni mash qilganmandek. Bo'ladigandingku? Kimayapman, u soqqini eshitish kerak edi. Voy, men yaralandim, o'g'li. Yo'q! Flopsi, senga bir gapni aytishim kerak. Men sizlardan katta emasman. Nima? Sen juda mehribon yoqimtoysan, lekin Pixie esa u. O'zing ko'rding, dadam bilan oyim meni sizlardan ajralib turishim uchun kattangiz qilib tayinlagan. Aslida hammamizdan kattasi sensan. Yo'q, iltimos, Mobsi olma, Mobsi, yo'q. Pomidor ekanmi? Bolalar, men tirikman! Bu shunchaki pomidor ekan! Senga aytsam, o'raga tushgan tushdi guldirgup, tushunarlimi? Tamam.
yo'lga tushdingmi? Endi gaplarimni eshit. Men yovuz odam emasdim. Sen meni yovuzga aylantirding. Men juda ham yaxshi odamman. Shu yerga kelib ko'nglim yorishdi, o'zgardim. Go'yo qayta tug'ilgandek bo'ldim. Ammo sen uzun quloq maxluq, hali ham o'sha-o'sha. Botqinchi o'g'risan. Shunday ekan, aqlingni kirib qo'shinga to'g'ri keladi. Chunki xohlaganingcha meni xo'rlading, ustimdan kulding. Endi esa o'zingdan ko'r. Nimalar bo'lyapti? Senga ovqatni chaylab yeyish kerak degandim-ku. Men uni qutqardim. Nima gap bo'lsa? U yaxshimi? Nima bo'lganini ko'rmay qoldim. Rivitsiya aylanib yurgan ekan. Birdan tomoqqa tiqildi. Zarari yo'q. Ha, sen baxtli bo'lasan. Endi seninga bor. Bora qol. Bu mo'jiza. To'g'ri. Yana qandaydir shovqinni ham eshitdim. Portlagandek tuyuldi. Musiqa tinglab rasm chizayotgan edim. Shuning uchun aniq. Men hech narsa eshitmadim. O'tirayotgandim. Baqirib ishlaydigan odatim bor. Quyonlardan qutulish uchun ayrim odamlar hatto portlagichdan ham foydalangan ekan. Portlagichdan? To'g'ri, siz unaqa vaqtli emassiz. Albatta. Yo'q, unaqa emasman. Xuddi shunday. Axir ularnikida mehmondaman. Tushunarli. Demak, menga shunday tuyulibdi. Ana u qo'shqanotli uchar qush emasmi? Qani? Gapiga ishondi. Endi undan qutula olmaymiz. Uni ham yozib qo'yishim kerak. Men ko'rmayapman. Ho, ana u yerda. Ana u daraxt ostida. Meni aldabsiz-da. Yolg'on gapiribsiz. To'g'ri, yolg'on gapirdim, lekin dahshatli bir gap aytaman. Hammasi uning ishi. Daraxtni u portlatdi. U oddiy quyon. Bilaman. Lekin qanday qilib qurilmani olib, tugmasini bosish mumkin? Niyati o'rtamizga sovuqchilik solish. U oddiy quyon. Yaxshi, gapingiz to'g'ridir. Lekin tomorqadan sabzavot o'g'irlashlari rost-ku. Yotog'imda menga qopqon qo'yishdi. Uyqudan turishim bilan meni barmog'imni qopqon qisdi. Eshikka to'q ulashdi. Insoniyatning buyuk ixtirosidan jirkanch maqsadlari yo'lida foydalanishdi. Ular bog'da bizni kuzatishdi. Tabiat qo'ynida nonushtamizga ham sherik bo'lishdi. Velosiped uchganimizda ham ko'rishgan. Ustidagi kamzullar qayoqdan paydo bo'lgan? Bu asr jumboq emasmi? Tentak ekansiz, yaxshi odam deb o'ylab, siz bilan do'stlashganimdan afsusdaman. Aslida ham yaxshi odamman. Men sizni do'stim deb bilgandim. Ahvolingiz qanday, shirintoylar? Nechoralar? Yuringlar. Yovuz mavjudotdan nari ketamiz. Juda afsusdaman. Ha, men ham afsusdaman. Yandim, jinni bo'lishga hech gap emas, shunday emasmi? Juda g'alati kun bo'ldi o'zi ham, balki chekinish kerak emasmidi? Bu rejangda yo'q edi, to'g'rimi? Azizim, kela qol. Shunamgina iningiz bor edi. Endi tushundim, Tomas bilan yaqinroq tanishib, katta xato qilgan ekanman. Nega sizlarni o'ldirmoqchi bo'ldi? Unga hech qanday ziyoningiz tegmagan bo'lsa, bu shunchaki odatiy ishlaringiz edi. Rostini aytsam, unga ko'ngil qo'ya boshlagan edim. Buni jiddiy aytayapman.
bu yerdan butunlay ketganim ma'qul shekilli. Bu qanaqasi? Hamma yoqni rasvo qildim. Agar filmimiz boshqa kitob asosida suratga olinganida, Peterning ota-onasi unga shunday degan bo'lishardi. Aslida Beatrisni himoya qilganing yo'q, o'g'lim. Shunchaki uni mehridan ayrilib qolishdan qo'rqding. Mehrni bo'lishsa undan ayrilish degani emas. Mehrning chegarasi yo'q. Qizlar tug'ilgach, senga bo'lgan mehrimiz zarracha kamaydi. O'zing aldama, o'g'lim. Yuraging buyurgan ishni qil. Bilaman, juda mehribon quyonman. Afsuski, bizning kitob butunlay boshqacha. Unda yozilishicha, ota-onasi Peterga shunday deyishgan. Mı deb o'yladim. Telefoningizga hech kim tushib bo'lmayapti. Bu yerda yo'q edim. Mindirmarda aloqa yaxshi emas. Shunaqa chekka qishloq ekanmi? Yo'q, unda emas. Juda ajoyib joy. Menda esa sizga ajoyib yangilik bor. Bannerim ham endi yo'q. O'ldimi? Yo'q. Ikkala quloqi og'rib qoldi. Bir kungina og'ir ish qilib, shu ahvolga tushdi. Ishdan bo'shab ketdi. Fransiyaga jo'nab ketdi. Demak, u o'lmagan. Yo'q. Shunaqa deng, unda uni o'rniga kim oldingiz? O'zingiz xohlagandek lavozim endi sizniki. Faqat ruxsat qabuliga borib keling. Ammo ko'rinishingiz ilgarigidan yaxshiroq. Kechirasiz, qayerdan sharf xarid qilsam bo'ladi? Birinchi qavatdan, eskalatordan pastga tushib, avval o'ngga, keyin chapga yurasiz. Sizga yashil rangli sharfni tavsiya qilaman. Shu yerda ishlaysizmi? Ishlaysizmi? Xo'sh, shunaqami? Hozir cho'ylayapman. Nega? Men xatoimni to'g'rilamoqchiman. Buzilgan inimizni, Beatris bilan munosabatimizni, sirf buzg'unchi qiyon bo'ldim. Meni boshqacha deb atab bo'lmaydi. Sizlarni bu ishga men undadim. Hammangizni uyatga qo'ydim. Sizlardan kechirim so'rayman. Bu gaplarni xato yozib ham qo'ydim. Mana. Sizlarni bu ishga men undadim. Hammangizni uyatga qo'ydim. Sizlardan kechirim so'rayman. Bor gap shu. Ko'rinishidan gaplarim ma'qul chiqqan o'xshaydi. Benjamin, gapingga quloq solsam bo'larkan. Biror marta ham aytganingni qilmabman. Mendan ancha aqlli ekansan. To'g'ri gap tomorqada emasdi. Sen bo'lmasang hozir qayerda bo'lardim, bilmayman. Qozon ichida bo'larding. To'g'ri. Sizlarga yaxshi aka bo'lishim kerak. Shunchaki ota-onasiz qiyin ekan. Ularni juda sog'inaman. Biz ham. Juda ham. Xo'sh, meni kechirdinglarmi? Bu safar chegaradan juda ham chiqib ketding. Qo'rqib ketyapman, Peter. Qo'rqma. Hammasini to'g'rilayman. Qizi, qanday qilib? Qachoncha Beatrisni ketkazmay turinglar. Bitta chizasini sindiraylikman, yo'qsa ikkalasi nima? Kechiringlar, qizishib ketdim. Ikkalasini. Yo'q, shunchaki ushlab turinglar. Men uyaltirib qo'ymayman, va'da beraman. Biz ham. Qariya Makgregorni men o'ldirmagandim. O'zi yuragi kasal edi. Bilamiz. O'shanda yo'q bilgan edik. O'zimizni bilmaganlikka soldik. Unda yaxshi. Miyasida o'ylanmagan reja bilan maqsadi sari oqdek uchib borayotgan qahramonmiz mana shu edi. Yoki telba quyon edi. Ular o'rtasidagi chegara deyarli sezilmasdi. Quloq soling. Bilasizmi nima qilamiz? Shoshma, nega o'zingcha buyruq beryapsan? Atigi 10 opsonagami? Aha. Kaptangizmi? Bo'ldi. Bu yerda eng kattasi menligimni unutdilaringmi? Demak, men voy, kechirasiz. Uzr, kechirasiz. Ming bor uzr. Kechirasiz, kechirasiz. Kechirasiz, voy. Voy, kechirasiz, men kechirmayman. Menchi! Benjamin!
Men bilan borasanmi? Na iloj. Peshonamga yozilgan shu ekan. Faqat bema'ni rejalaringga ortidan yuguraman. Boshqalar bilan ishim yo'q. Seni ko'rganimdan xursandman. Hamma qilmishlarim uchun uzr so'rayman. Aytgancha gaplarimni yozib olgandim. Seni xafa qilganim uchun kechir. Bezami? Yo'q, bezami. Uzr o'rtoq. Meni kechir. Meni kechir, iltimos, meni kechir. Bizi. Senga kim kechir so'rasa o'rgatgan? Kaptar. Kechirasiz janob Tuxan. Hayrodis qayerdaligini bilasizmi? Albatta. Qishloqdan kelganmisizlar deyman. Buni qayerdan bildingiz? Qo'ng'ir-qo'ng'ir ranglar, yog'li yog' degandek. Qani yuringlar, sizlarga shaharni ko'rsataman. Minnatdorman, lekin shoshib turganman. Ishoning, afsuslanmaysiz. Tower ko'priga, Buckingham saroyi. Boshiga qalpoq kiygan soqchilar. Big Ben. Men o'ylaganda katta ekan. Juda ham chiroyli, shunday emasmi? Naqadar go'zal manzara. Lekin to'g'risi, shoshilinch ishimiz bor. Shahar kezdiraman deb bizni juda chaqirtiyapsiz. London dunyodagi eng go'zal shaharlardan biri. Londonlik bo'lganimdan keyin shahrimizni ko'rsatamanda. Shunday emasmi? To'g'ri aytasiz. Kelgandan keyin shaharni tomosha qilmay qaytish yomon. Rahmat, birodar. Oldingizda qarz. Xijolat bo'lmang. Kemiruvchi simonlarga doim yordamga shayman. Kemiruvchi dedingmi? Ketayotganing yomon bo'ldi-yu. Lekin seni vokzalga bir sumka eltib qo'yaman. Buni kim qildi ekan? Dushmanlarim ko'p. Xayriyat. Shu atrofda bo'lish kerak. Qayerda u? Qani? Qayerda? Qayerda? Ho! Voy! Bu quyon xuddi direktor o'xshagan. Men o'yinchoq quyonman. Menga sabzi bering. Voy! Bu quyon emas. Ko'zimga ko'rinyapti. Chuqur nafas ol, Tomas. Chuqur nafas ol. Jana Magregor. Nima aytdingizmi? Chiqdimman. Yo'q. Keling gaplashib olamiz. Gaplashib olmoqchiman. Quyonlar gapirmaydi. Negadir sen gapiryapsan? Rostdan gapirdingmi yo menga shunday tuyuldimi? Siz soqchilarni chaqiring. Hayotimni barbod qilding, uzun quloq. Magregor, tezroq qishloqqa qaytishingiz kerak. Beatris ketyapti. Rasm chizishni ham to'xtatib qo'ydi. Endi uyga qaytib ketmoqchi. Lekin meni ko'rishni ham xohlamaydi. O'sha voqeada sizni ayblayapti. Lekin bu ishda faqat mening panjam borligini bilasiz. Aytishga ham arzimaydimi? Aytishga arziydi. Xatoimni tan olish odatim yo'q. Lekin hozir tan olishga majburman. Magregor, ishni kech qolmadikmikin? Hafsalasini fir qildim. Hammasi tamom. Adashyapsiz. To'g'ri, sizdan qutulmoqchi edim. Faqat o'zimni o'ylagandim. To'k urdirganim uchun kechiring. Qo'qqonlar uchun ham kechiring. Farog'ingiz bilan yungimni taraganim uchun ham kechiring. To'xta. Nima deding? Hech narsa. Yuring, tezroq boraylik. Siz uchun, Beatris uchun, xo'pmi? Agar bu yana tuzoq bo'lsa-chi? Yo'q. Gapimga ishoning. Bizga ishonishga harakat qiling. Rostdan ham gaplashyapmanmi? Yo'q. Shunchaki ovozimni eshityapsiz. Chunki o'zgargansiz. Ko'nglingiz yumshab, qayta tug'ilgandek bo'ldingiz. Magregor, eshikni oching deyapman. Qalbingiz sizga chapga yurib, derazani ochib sakrashni va bu yerdan zudlik bilan qochib ketishni buyuryapti. Magregor, kimga aytyapman? Magregor! Shunday qilib, ikkita asadiy dushman va ulardan bittasining amakivachasi mamlakatning boshqa burchagiga umumiy raqiblari bo'lgan vaqt bilan poyga o'ynashga shoshishardi. Qarshimizda xotimasi odatda baxtli yakun topadigan antiqa sarguzasht turardi. Uning asosiy qismlariga nazar solaylik. Mahkam ishlanglar, uzun quloqlar!
boshla. Yorqin nur. Nima? Chiroq o'chiq axir. Nega bu yerda turib olding? Yo'qol. Qani, endi keta qol. Bor. Men tirikman. Qo'rqmang. Men tirikman. Tomas, bu nima qilganingiz? Har kimning o'z uyi bor degandingiz. Bu uy sizniki ekanligini aytgansiz. Meni ahmoqona xatolarim tufayli uni tark etmasligingiz kerak. Ular siz bilan birga edimi? Ha, ular Londonga borishdi. Londonga borishdi-di? Ha, qaytishga ko'ndirishdi. Siz bilan emas albatta, menga shunday tuyuldi. Lekin buning ahamiyati yo'q. Bu yerdan ketishga majbur emassiz. Meni kechiring. Barcha qilmishlarim uchun kechiring. Axir sizga bog'lanib qoldim. Beatrice. Ularni yo'q qilmoqchi bo'ldingiz-a? Illarini portlatdingiz. Meni ham uyimni buzdingiz. U bilan olishuvga berilib ketibman. Yo'q, kim o'zarga o'ynab ularga qarshi urush e'lon qildingizmi? Bemanalik, bitta ketdik. Bu mening xatoyim. Butun aybimni o'z zimmamga olaman. O, mening super qahramonim. Nihoyat daraxtni portlatganingizni bo'yningizga oldingizmi? Qurilmani quyon ishga tushirganda demassiz endi. Yana mitti panjalari bilan. Salom, Manqvay. Ahvoling yaxshimi? Uni gapi to'g'ri ekanda. Axir aytgandim-ku. Qisqasi, yolg'on gapirmagandim. Ishongim kelmayapti. Hatto men uchun ham bu g'alati. Ha. Iltimos, bizni kechiring. Mana bularni yo'ldan olinglar, faqat tezroq. Endi bu bizni uyimiz. Qishloq zo'r joyda ekan, singlim Hasatdan kuy bo'ladi. Kechirasizlar, lekin bu uy endi sotilmaydi. To'g'ri, chunki allaqachon sotilgan, uni biz sotib oldik. Kechirasiz, kimsiz o'zi? Umuman shu uyni sotgan odamman. Hozir kelishuvni bekor qilaman. Bunaqa ketmaydi. Uyni sotdingizmi? Ha, lekin men eringiz, ikkingiz bizga o'yna. Yo'q, men emasman. Biz shunchaki bas qiling. Ketdik. Bizda faqat bitta chora bor. Kim men bilan? Men. Men xodoyim kerak. Hammangizni yaxshi ko'raman. Ajoyib uy ekan. Xuddi ertak kitoblaridagi uyga o'xshaydi. Marhamat. Minnatdorman. Bu nima? Qandaydir jirkanch maxluq. Yo'qol bu yerdan. Azizim. Uy emas. Na, molxonani o'za. Hay. Hay. Yaxshi odamlar ekan. Garofulo qaytarilmaydi. Bir-biriga munosib tomoshani bopladinglar. Ofaring. Unga ko'zingni qistingmi?
Buni qasini birinchi marta ko'rishim. Yana nimalarga qodirligini bilmaysiz. Hunarlarning son sanog'i yo'q. Me'yorni unutmanglar. Qani yetib bo'lsin. Uning uchun kechirim so'rayman. Sizlar bilan qo'shiq aytsam maylimi? Film sevimli telekanali dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Hasanboy Teshaboyev. Filmga Sayfulli Ikromov, Sanobar Sodiqova, Ulug'bek Rahmatullayev, Samandar Hamroqulov, Akbar Atamuhammedov, Sanjar Xalikov, Manzura, Umidaxon, Dilso'z, Shahriyor ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Zarif Yo'ldoshev. Ovoz rejissyori Jamshid Vosiqov. Montaj ustasi Mirjalol Komilov. Muharrirlar Nodira Mahkamova, Lola Shoimova, Xosiyat Rajabova. Filmga ovoz berishda ko'maklashgan san'atkorlarimizga chin dildan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ular uzoq va baxtli hayot kechirgandir deb so'rarsiz. Bo'lmasam-chi, albatta. Bu baxt yetaklarga singib ketgan qon. Hozir ko'rsatib beraman. Olasan, keyin to'g'irlaysan. Olasan, to'g'irlaysan. Umuman qiyin joy yo'q. Mana urinib ko'r. Xo'sh, qalay bo'lyapti? Yomon emas. Qayerdan bilasan? Qayerdan bilaman, shaxsiy tajribamdan. Axir katta bo'ldim. Endi tilim ham chuchuk emas. Xoy-xo'roz ham eshityapti, bu senga tegishli emasmi? Kechirasan, tong otgandan beri tushga yo'qman. Oh, mening mitti-mitti do'falanchilarim. Qanday ajoyib hikoya. Xo'pchi, nomi nima bo'ldi? Jidonti. Qiyom Peter haqida qissa. Yaxshi, lekin Peter, Flopsi, Mopsi, Pixi va Benjamin haqida qissa deb nomlasak-chi? Ularning inoq oilasi haqida voqea. Yoki qisqa qilib Qiyom Peter deymizmi, ha?